Barcha kasrolmazlar sizlar bilan Reverchik. Bugun men noldan kuchayamiz degan выживаниямizga qaytib kelyaptim. Uni qaytib bo'lganmiz. Bizada o'sha temir броня bor. Uyimizda turibdi. Kon yo'q lekin. Hamma joy suv bosgan. Shu yaqin atrofdan bitta kon topishimiz shart. Kim ko'rgan bo'lsa, uyim yaqinidagi konlarda bitta ham narsa chiqqani yo'q. Voy, menga kon kerak. Bunaqada bu kontinentdan ketamiz u. Uyni polni yig'ishtirib ketsam kerak. Bu yerda yashab bo'lmaydi, bu yerda bitta ham kon yo'q ekan. Yo-mayo. Mayli, до конца qidiraylik. Нормальный joyga uy qurganman, lekin kon yo'q. Mayli, nariyoqqa ko'rish kerak. Manimcha videomizni kon qidirib o'tib ketadi. Xo'sh. U ko'mir. Menga hamma roda kerak. Выживаниямizni tezlashtirish uchun hamma rodani olib ketish kerak. Menga нормальный kattagina kon kerak. Ko'mirga unaqa zo'r bo'laman deb o'ylamagan edim. Mayli, до конца buyoqlarga borib ko'rish kerak. O'zim kelgan taraflarda kon bor edi, nima tashib keldimi? Bolalar, mana kon topildi. Nu bizga hozir yog'och kerak. Yoki umuman olganda uyga borib uxlab kelishimiz shart. Yog'ochimiz ham yo'q, boshqamiz ham yo'q. Mani uyim shu yaqin atrofda bo'lgan ekan. Hozir bola biz uyga borib sekin yana uxlaymiz-da. Boltamizni olib, polni ko'proq daraxt chopib, astagina suramiz. Chiq. Bola, agar biza 39 ta bo'ldik, 40 taga bittagina qoldi. O bizaga nima desa bo'ladi? Bizaga mana bu topor va surdik. Qancha kelsa shuncha daraxtni olib ketamiz. 4 tani kelsa kerak endi. Bunaqa topor bilan ko'pga bormaymiz. U нормальный. Aytganimdek ko'pga bormadik. Bitta bersa ko'p joylarga tushib ketamiz. Ko'proq fakel. Bo'ldi, endi suramiz konimizga. Yahoo! Ko'mir chiqdi. Tepaga yo'l chiqdi. O, нормальный kon topdim-o. Yuhu, нормальный kon chiqdi. What temir. Bola, biz kirganmiz nima degan bo'lsa, nima qilamiz? Savol. Hop, bola, mana tugadi. Bu kelganimizni bildirib turishimiz uchun mana buni bundoq qo'yib qo'ysak, yo'l yopiladi, ketamiz. Mani ko'nglim tepada nimadir bor deydi. Aytganimdek, mana tepada nimadir chiqdi. Voy, nimadirlar chiqdi. Temir chiqdi. Mana 28 dekabrgacha judayam oz vaqt qoldi. 40 ta bo'lishimiz kerak. Mana bu yerda lava. 40 ta bo'lishimiz kerak. Ё-моё. Mayli, boraveraylikchi. Nimadir bordir. Yo, ya, o'tolmas ekanman. Obbo, aylanib o'tib pastda ham yo'l bordi. Lava isuzligini boshim topolmasam. Yo'q. Bu tayyor yana tushdim. Bola, kommentariyaga uzun video qilaymi yo qisqami? Buni yozib ketishinglar kerak. Men shunga qarab qilaman. Yo'q, chiqish. Bu menga chiqishi ham kerak emas, boshqasi ham kerak emas. Menga ko'proq ruda kerak. Ruda. Manimcha biz tepaga chiqa olmaymiz. Nima qilib bo'lsa ham o'sha yoqqa borishimiz kerak. Nima, bularni keyingi qismda qilamiz. Barchaga tomosha uchun rahmat. Sizlar bilan Reverchik bo'ldi. Barchaga xayr.